Aziz dostlarım, mına Kelib qolaman. Hozir. Olib qolaman buni. Abi. Ya uchgandan keyin aldanverasiz. Mana hozir mana u checham, mana doyim, mana ikkinchi doyim, ulug' doyim so'zlarga kelamoqda. Yana do'stlar, Turkman bozorida uchrashuvda o'tiribman yana. Mana bu yoqda qo'shnilarim. Ular ham yatamas ekan, Qo'shko'pirdan Tashovuzga kelin bo'lib tushgan ekanlar. Mana bu yog'imizdan o'tiribdilar, yana gap yo'q, yo'q. Mana bu yerda choyxona, bufet ishlab turibdi. Gap yo'q, xudo xohlasa, do'stlar. Kelaverasizlar. Lekin sizlardan bir iltimos bor-da. Sizlardan bir iltimos, yakshanba kuni kelmang. Yakshanba kuni bozorchilar mahsulot olib o'tadigan qiyin bo'ladi ekanda. Kelaverasizlar, lekin qiyinroq bo'ladi ekan. Batafsil nelarni so'ng yana gaplashaveramiz. Og'irroq bo'ldi. O'zbekiston, Turkmaniston. Voy, jiyanlar bir uchrashib qoldik-da, doim jiyanlar. Kecha bilan bir yillar o'tib ketdi, 30 yil o'tib ketdi, uchrashmagan, 30 yil o'tib ketdi. Mana 30 yil bo'lganda. 2008 bo'lsa, Ha, 2008 bo'lsa 20 yil. 20 yil o'tdi hozir. Ha, 2008 20 yil bo'laman. 20. 26. Şimdi 36 bo'ladimi yana? 91dan buyog'i 35 yil bo'lib turibdi. Sen 2008 hisobla 40 yil bo'lib bordi. 38 yil de, 38 yil. Yaxshi. 38 yil deganda uchun foydali ekan. Hali qaramam, ko'ram, ko'ram. Молодец. Молодец, ko'ram. Молодец. Aziz yurtdoshlar, men damla uchrashdim, boshqa etdim. Mana hozir sizlarni bir bozor bilan bir tanishtirib yuboring. Turkman bozor bilan bir Turkmaniston bozori yine gavjum. Judayam gavjum. Gap yo'q. Savdo o'shim avjunda. Ova Xorazmdan o'tirib yotibdi, Xorazmdan bu yoqqa o'tib yotibdi. Lekin men savdoga kelmadim. Men bir doimlar bilan Turkmanistondagi yana tuxum doimlar bilan uchrashuvga keldim. Mana choyxonada o'tirdim. Xudoga shukur, mana hozir xo'shlashyapmiz. 3 soat o'tirdik. Choyxonada gap yo'q, boshqasi ham. Lekin gap yo'q, zo'r. Iltimos, gap yo'q, zo'r. Yaxshi, salomat bo'linglar. Nima yurtdoshlar, Turkmaniston bozori gavjum. Mana. Turkmaniston bozori gavjum. Zo'r, Turkmaniston bozorida mana arzon. Xorazm yoqqa o'tirib yotibdi. Gap yo'q. Sel bir nojo'ya harakat etsada soldatlar lekin ogohlantirish qiladi. Bu yakshanba kuni. Mana Turkmaniston postdan chiqdik. Qochoqlar.